20 500 dollardan ikkita 3 sotiylik yerimiz sotilyapti. Achchiga chiqqaninglarda 4-ko'cha bo'lyapti. Yo'lni bo'yi o'ngini ko'rinib turibdi. Aka, shunda ko'tarib turib, o'ngini yo'lni yaqinlashtirib qo'ying, o'ngini поворот ni. Pochtadan kelib turib, chap qo'lga, Achchi tomonga burilayotgandek поворот mana oldimizda. Juda ham yaxshi lokatsiyada, zo'r joy. Mana yo'lni bo'yi. Shunday burilib mahallaga kirganinglarda o'ng qo'limizda aynan mana shu chekimiz, shu yerda ikkita bor. Bittasi mana 3 sotik, yana bittasi ham 3 sotik. Xohlovchilar ikkosini olib qo'yinglar, xohlovchilar bo'lib turib olinglar. Aka, uka, oshna og'aynilar, mana olsanglar ham bo'laveradi. Juda ham zo'r joy, tekis mana. Qaranglar, tekis. Mahallamiz bor, свет larimiz уже kelib bo'lgan ekan. Hamma sharoit bor. Yo'lni eng zo'ri, pochtani центр iga juda ham yaqin joy. Endi bu chekimizni граница si mana bittasi shu video turgan joydan mana shu yerga keladi mana. Mana shu yerga mana. Mana shu yerdan boshlanadi. Shuni bu yog'i bo'lyapti. Endi bu yog'ini ham ko'rsatib qo'yamiz. Endi bu yog'i o toshgacha. Aka, keling, mandiroq kelib berasiz. Keling. Biz chiqarib qo'yib ketaveramiz, do'stlar. Bu yoqda ham bir 4 metrcha joyi bor. U yerdan. Do'stlar, mana. Как mana shu qo'shni uyini singari bo'linar ekan, mana qaranglar, mana xuddi mana shu mana. Olib berib qo'yasiz ekan. Xuddi shunaqa bo'linadi. Bu ham shunga o'xshayapti. Endi примерно, do'stlar, bitta 3 sotiyligimiz mana shu yerdan bo'lindi deylik. Misol. Mana shu yerdan bo'linsa, yana bitta 3 sotiyligimiz bu yog'i. Aka, keling, aka, bu yoqqa. Uni qozig'imiz ham turibdi. Shu qoziqqacha bo'ladi bu yog'i. Do'stlar, ana aynan qoziqni oldin o'zi yerimizdan ko'rinib turibdi. Shu joyimiz mana. Do'stlar, xullas 20 500 dollardan kami bor. Ikkita 3 sotik. Bunisi ham 20 500, narigisi ham 20 500. Endi murojaat uchun telefon raqamlarimizni yozinglar. Qirg'iziston O'sh shahri O'nazarga chiqasizlar pochtaga. Pochtadan jich o'tganinglarda Achchiga burilasizlar. Ya'ni 4-ko'chamiz bo'lyapti. 3 sotikdan ikkita bor. Ikkosini ham narxi 20 500 dollardan kami bor. Do'stlar, telefon raqamlarimizni yozinglar. 0552 bilan 65 65 25. Qaytaraman, 552 bilan 65 65 25.